Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana darsimiz onlayn tariqasida bo'lyapti. Bugungi mavzumiz qishloq xo'jalik hayvonlarini, sermahsul zotlarni parvarishlash va ko'paytirish hamda chorvachilik mahsulotlarini ishlab chiqarish texnologiyasi. Mana shu mavzu bo'yicha 4 ta reja yozganmiz. Bu reja mana ekranlaringizda ko'rinib turibdi. Birinchi savolimiz, demak, O'zbekistonda urchishli rejali ravishda urchishgan qoramol zotlarini tavsifi. Bu asosan sut yo'nalishidagi qoramollar mavjud bo'lgan bu qoravala Qizilchul, Bushib zotlari, buni yoki ham sut ham go'sht yo'nalishidagilar desa, Shvets hamda Santag Semental zoti, go'sht yo'nalishidagilarda Qozoq oqbosh, Santagertura zotlari. Endi mana shu zotlarda ichida sut yo'nalishidagilardan oladigan bo'lsak, Galishtin zoti dunyoda sut mahsullarligi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Buning asli vatani Gollandiya hisoblanib, bir laktatsiya davomida 9-10 ming kilogram va sutining tarkibida esa 3.6-3.7% sigirlarning trigvazdan 670, buqalarniki esa 950 ming kilogramgacha 1000 kilogramgacha keladi. Mana bu rasmda ko'rinib turganday, bularning eng yaxshi hozirgi zamonda ayniqsa sanoat texnologiyasiga mos zot hisoblanadi. Mana ko'rinib turibdiki, bu sanoat texnologiyasi mos deganimiz yelin shakli vannasimon, kosasimon shaklga ega bo'lganlari mana shu rasmdagi ko'rinib turgan zotlar hisoblanadi. Endi bularning sut berish tezligi boshqa zotlarga nisbatan juda yuqori. Ya'ni 1 minutda 2-3 kilogramgacha sut berish mumkin. Mana shuning uchun bu zot O'zbekistonga 1970-yildan boshlab kela boshlagan, uning turli xil demak liniyalari mavjud. Mana shu O'zbekistonda shu chetdan keltirilgan Galishtin zotining mahsuldorligi ko'rsatilgan. Qarang, masalan, qizil shalola nasilchilik xo'jaligida birinchi laktatsiyaning o'zida 4508 kilogram, ikkinchi laktatsiyada 5081 kilogram, uchinchi va undan ko'p tuqqanlarga esa 5500 kilogramdan ko'p sut bergan. Xuddi shu ko'rsatkich boshqa xo'jaliklarda ham ko'rinib turibdi. Ikkinchi zotimiz qora ola zoti. Bu eng demak, O'zbekistonda o'rchitiladigan sut yo'nalishidagi zotlardan mashhur hisoblanadi. Bu zot o'zi asli Golland zotidan kelib chiqqan bo'lib, sigirlarning tirik vazni 450-500 kilogram, buqalarniki esa 850-950 kilogramgacha keladi. Yoki bir sog'im tavrida 4200dan 4600 kilogramgacha sut beradi. Sutining tarkibidagi yog' miqdori esa 3.6%. A buzoqlari esa sutkasiga, demak, 800-900 grammgacha o'sadi. Mana ko'rinib turganday, buqalarning bu yerda suyim chiqimi ham juda yuqori. Masalan, 18 oylik buqaning tirik vaznini 480 kilogramgacha yetkazish mumkin. Keyingi zotimiz qizilchu zoti. Bu zot asli buning vatani Ukrainaning Tambov viloyati hisoblanadi. Ya'ni 19. asrning boshlariga kelgandan keyin shu nemislardan xalqidan ko'chirib keladi Rossiyada va o'zlari bilan qizil osfrisian zotiga mansub bo'lgan buqalarni olib keladi va o'sha mahalliy Ukrain sigirlarini qizil osfrisian zotlari bilan chatishtirish natijasida yaratilgan. Bu sigir zotga mansub bo'lgan sigirlarning o'rtacha demak, tirik vazni 470-550 kilogram, sut mahsuldorligi esa 3800-4000 kilogram, sutining tarkibida yog' miqdori esa 3.7-3.8 kilogramgacha bo'ladi. Bu zot asosan bizning viloyati O'zbekistonning Navoiy, Buxoro, Qashqadaryo viloyatlari. Bu issiqqa juda yaxshi moslashgan zot hisoblanadi. Keyingi zotimiz O'zbekistonda rayonlashtirilgan zotlardan Bushib zoti. Bushib zoti O'zbekistonda yakkai yagona yaratilgan zot hisoblanadi. Bu zotning kelib chiqishida Sirdaryo viloyatining Mirzochil zonasida mahalliy sigirlarni Golland, Shvets va Semental zotiga mansub bo'lgan zotlardan chatishtirish natijasida yaratilgan va 1967-yilda zot deb tasdiqlangan. Bu zotning eng xarakterli belgisi nima? Birinchi o'rinda qon parazitar kasalligiga chidamli, ya'ni leykoz, gemosporidoz, teyliroz degan kasalliklar bor. Ayniqsa bu iyul, avgust oyida juda ko'p uchraydi. Mana dunyoda 1067 ta zot qoramol zoti o'rchitiladigan bo'lsa, shu zotni 1067 tadan 2 tagana zot qon parazitar kasalliklarga chidamli. Bu eminni shu O'zbekistonda yaratilgan Bushib zoti bo'lsa, ikkinchisi Qalmoq viloyatida yaratilgan
go'sh yo'nalishidagi qolmoq zoti. Bu zotni kamchiliklari ham bor. Kamchiligi shuki, sut miqdori jihatidan boshqa zotlarga raqobat bo'lmaydi, lekin sutining tarkibidagi yog' miqdori ko'p. 4% va undan yuqori hisoblanadi. Rangi esa mana ko'rinib turibdi, sigirlarning rangi oq. Bu har xil tanalarda qora tochkalari bor. Mana bu buqaga agar razm soladigan bo'lsak, galishtin zotini galishtin zoti bilan chatishtirgan olingan birinchi bug'ina hisoblanadi. Galishtin ham rangi oq bo'lganini ko'rsatilgan. Keyingi zotimiz bu qush yo'nalishidagi shvez zoti. Shvez zotining asli vatani bu Shveysariya hisoblanadi. Rangi qo'ng'ir, sigirlarning tirik vazni o'rtacha 4.95 kilogramgacha, sut miqdori esa 3.800'dan 4.200 kilogram. Sutning tarkibida yog' miqdori esa 3.8-3.9%. Bu asosan toq hamda toq oldi rayonlarga o'rchitish maqsadga muvofiq. Ya'ni Surxondaryo, Qashqadaryo, Toshkent viloyatining tog'li rayonlariga. Yana bu zotning eng xarakterli belgisi belining o'rtasidan oq chiziq o'tgan. Mana agar rasmga e'tibor beradigan bo'lsanglar, buning tuyog'i mustahkam. Shveysariyada yaratilgan, tog'li joyda yaratilganligi uchun bu tuyoq kasalligiga boshqa zotlarga nisbatan juda ham chidamli. Keyingi sut go'sht yo'nalishidagi zotlardan bittasi Santa Gertruda zoti. Bu zotning asli vatani Amerikaning Texas shtatida yaratilgan. Bu zot 1940-yilda zot deb tasdiqlangan, rangi to'q qizil. Buning endi sigirlarning o'rtacha tirik vazni 600-700 kilogram, buqalarniki esa 1200 kilogramgacha. Yoki ular 8 oygacha bolasi onasi bilan birga yuradi. O'sha 8 oyligida tirik vazni 240-260, hattoki demak 280 kilogramgacha keladi. Lekin ularning sut miqdori kam. Ya'ni bir laktasiya davomida 1500-1800 kilogram sutining tarkibida yog' miqdori 4.5%gacha. Yoki buzoqlari bir sutkada 1200 gramgacha o'sish xususiyatiga ega, O'zbekistonda planli ravishda o'rchitiladi. Mana o'sha rasmda ko'rinib turganidek. Keyingi zotimiz hozirgi shu kecha kunduzda ham juda chetdan ko'p keltirilyapti, Aberdeen Angus zoti. Bu zotning asli vatani Shotlandiyaning shimoliy sharqida joylangan Aberdeen va Angus grafligida mahalliy go'shtal qoralarini yaxshilash orqali yaratilgan. Va shu graflarning ikkita grafning nomi bilan ataladi. Bu O'zbekistonning Baxmal zonasida keltirilgan planli ravishda o'rchitiladi. Tez yetiluvchan bo'lib, rangi ko'pincha to'q qizil, to'qol bo'ladi. Hozirgi vaqtda buning qizil, och qizil ranglari ham mavjud. Bularning bitta xarakterli belgisi shundaki, buzoqlarning tug'ilgandagi vazni kam, ya'ni 24-27 kilogrammacha, lekin 8 oylik, ya'ni onasidan ajratgan paytda ularning tirik vazni 210 kilogram va undan yuqori bo'ladi. Sigirlarning tirik vazni esa 550-570-700 kilogrammacha va buqalarning tirik vazni 450-460 kilogram. Ya'ni 15-16 oyligida bularning tirik vazni shuncha. Suyim chiqimi esa 65-70%gacha bo'ladi. O'zbekistonda mana planli ravishda o'rchitiladi. Hozirgi paytda chetdan keltirilgan eng ko'p zot bu simental zoti. Simental zotining ham asli vatani Shveysariya. Bu ham qush yo'nalishida zot bo'lib, uning kelib chiqishi haqida, qaysi zot ishtirok etgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Shuning uchun ham mahalliy mollarni uzoq vaqt tanlash va saralash natijasida yaratilgan. Buning rangi esa sariq ola bo'ladi, sariq ola bo'ladi. Buni demak 50likdan ortiq liniyalari mavjud bo'ladi. Shuning uchun bu O'zbekiston sharoitiga mos keladi. Sigirlarning tirik vazni 500 kilogramni hatto 700 kilogram. Buzoqlarni hatto eng rekordsman tug'ilgandagi tirik vazni 52 kilogramgacha keladi. Sut mahsuldorligi esa o'rtacha 4500-4700 kilogram. Rekordsmanlari 12000-14000 kilogramgacha keladi. O'zbekistonda hozirgi paytda bu rejali ravishda o'rchitish nima qilingan? Mana aytaylik, eng yana buning xarakterligi esa 1 kilogram o'sishiga sarflangan oziqa miqdori zotinida 8-9 kilogram bo'lsa, bu zotda esa 7-8.5 kilogramgacha to'g'ri keladi. Mana o'sha rasmlarda o'sha zotning demak sariq ola rangda keltirilgan. Galishtin zoti o'zining mahsuldorligi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Asli buning kelib chiqishi o'zi Gollandiya. Gollandiya bu Germaniyaga o'ziga olib borib, Ostfriz deb nomlangan, Yaponiya, Kanada, AQSh olib borib,
Galishna friz. Hozirgi paytda buni galishin zoti bilan nomlanadi. O'rtacha tirik vazni O'zbekistonda 6000 kilogrammgacha, lekin buni rekordsmenlar 28000 kilogrammgacha. Sutkalik sut miqdori esa 110 kilogrammgacha keladi. Bitta kamchiligi sutining tarkibida yog' miqdori kam, ya'ni 3-3.5% bo'ladi xolos. Eng yaxshi tomoni bu mashinkada sog'ishga juda ham yaroqli. Chunki buning yelin shakli asosan vannasimon shaklga mansub bo'lgan hamda kosasimon shaklga mansub bo'lgan zot hisoblanadi. Endi bizda qo'y zotlari o'rchitiladi. Asosan O'zbekistonda o'rchitiladigan qo'y zotlari bu xisori, jaydari, qorako'l qo'yi. Lekin hozirgi paytda chet mamlakatdan mana shu qo'ylarning tirik vaznini oshirish maqsadida Darper nomli qo'y zotlarini olib kelib, mahalliy qo'ylarni chatishtirmoqda. Bu Darper qo'yining afzalligi nimada? Uning afzalligi tez yetiluvchi bo'lib, bitta qo'yimizdan 2tadan 5tagacha bolalashi, demak, serpushligi bilan xarakterlanadi. Bundan tashqari, bular turli xil gelment kasalliklarga yaylovda yurgani uchun bu kasallik juda ko'p qo'yga uchraydi, shu kasallikka chidamli. Demak, qo'zilar kuniga sutkasiga 400 grammgacha o'sishi mumkin, yoki bo'lmasa, bir yoshli urg'ochi qo'zilarning tirik vazni 60-70 kilogramni tashkil etadi. Bular asosan yaylovlarda o'sadigan turli xil oziqlarni oziqlantirish yo'li bilan. Endi yana bitta yaxshi tomoni bu zotda go'shining tarkibida yog' miqdorini kamligi hisoblanadi. Ana shu tomondan boshqa qo'y zotlardan demak farqlanadi. Keyingi zotimiz mana Romanov zoti, bu serpush. Bir tug'ishida 4-5 tadan tug'adi. Hozirgi shu kecha kunda ham chet mamlakatlardan mana bu Romanov zotdan Rossiyadan bizga olib kelinadi. Buning demak har 100 bosh savliqdan demak 230 tadan 300 tagacha qo'zi olinadi. Bularning nimasi tirik vazni, savlarning tirik vazni 50-55 kilogram, qo'chqorlarniki esa 75-85 kilogrammgacha keladi. Qorako'l zoti bu O'zbekistonning faxri. Qorako'l qo'y zoti asosan O'zbekistonda yaratilgan aslida. Lekin keyingi paytda sovet davrida sijika degan preparatni qo'llash natijasida buning terining sifati yoki masalan qo'ylarning tirik vazni ancha pasayib ketgan. Shuning uchun har bosh 100 bosh savliqdan 100-115 tagacha qo'zi olishi mumkin. Dunyoga mashhur bo'lgan qo'y zoti bor Xisori qo'y zoti. Bu zotning asli vatani Tojikistonning Xisori vodiysi hisoblanadi. Bu zotning boshqa zotlardan farqi shundaki tumshug'i chiqib kelgan, ya'ni garbat algi chiqib kelgan bo'ladi. Beli uzun. Bularning tirik vazni savliqlarning o'rtacha tirik vazni 70-90 kilogrammgacha, qo'chqorlari esa demak 250-280 kilogrammgacha. So'yim chiqimi esa 70%ga chiqadi O'zbekistonning asosan Surxondaryoning Boysun, Qashqadaryoning Dehqonobod rayonlarida planli ravishda o'rchitib, sotilsa qolgan. Keyingi paytda buning nimasi? Bosh soni lekin biroz kamayib ketmoqda. Qishloq xo'jalik hayvonlarida masalan qorabayir zoti bu O'zbekistonning faxri hisoblanadi. Bu zotni butun dunyo universal zot sifatida bilishadi. Mana rasmda ko'rinib turganidek, bu hamma sohaga, aytaylik, kultivatsiya qilishga ham, yuk tortishga ham, ko'pkariga ham, poygaga ham, sportga ham hammasida foydalanadi. Shuning uchun bu zotni qorabayir zotini universal zot deb tan olingan. Endi buning kelib chiqish tarixi turli xil olimlar turlicha nima qilinadi, ta'riflaydilar. Shuning uchun bu zot o'zimizning faxrimiz hisoblanadi. Endi biz mana shu zotlarni shu darajaga keltirish uchun birinchi navbatda buzoqlarni o'stirish texnologiyasini bilishimiz kerak. Ya'ni buzoqlarni to'g'ri tarbiyalasak, parvarishlasak, shundagacha ulardan yuqori sut mahsulotlarini, podalarni yaratgan bo'lamiz. Shuning uchun bularni oziqlantirish, tug'ilganidan to, demak, 18 oygacha asrash, mana bu jadvalda keltirilgan sut ichirish sxemasi bo'yicha albatta shuni tuzib, bitta buzoqqa 3 oy davomida yog'i olinmagan sutdan. Agar tovar xo'jalari bo'lsa 210-250 kilogrammgacha, nasilchilik xo'jalari bo'lsa 400 kilogrammgacha yog'i olinmagan sutni berish tavsiya etiladi va bu mana shu jadvalda keltirilgan. Endi mana bu O'zbekistonda o'zida mavjud bo'lgan buzoqlarni o'stirish, buni masalan individual kletkalar bo'ladi, mikser apparatida oziqlarni turli xil
nima qilib berilgan va 18 oylagacha qaysi oziqlarda qancha oziqqa birligi mavjud mana bu jadvaldan bemalol ko'rish mumkin. Buzoqlarni parvarishlashda ularni har demak 12-15 oylik, 6 oydan 9 oylik, 9dan 12 oylik qilib mana shu usullarda rasmda ko'rganingizdek agar parvarishlasa kelajakda maqsadga muvofiq sigirlar podasini yaratgan bo'lamiz. Albatta bu narsaga erishin birinchi navbatda naslchilik ishlarini to'g'ri yo'lga qo'yish talab etiladi. Naslchilik ishida demak davlat naslchilik zavodlari, naslchilik xo'jalari, fermalari, eliverlar bo'lishi mumkin. Ana shularda buzoqlarni to'g'ri parvarishlar tavsiya etiladi. Hozirgi zamonda sigirlarni demak turli xil mashinkalarda sog'ish tavsiya etiladi va ularni bergan sut miqdoriga qarab mana ratsion tuzish nimalari keltirilgan albatta to'qqandan toq uchaygacha sersut qilish. Buni o'rchasiga razdoy deydi. Bunda esa har berilayotgan oziqqa miqdoriga qarab sutkasiga 1-1,5 kg oziqqa miqdorini demak qo'shimcha avans tarqasida oziqqa berib, ularni sersut qilish tavsiya etiladi. Mana bu rasmda ko'rinib turgan demak ko'chma sut sog'ish ustanovkasi mana shundan foydalansa maqsadga muvofiq hisoblanadi va sutning tarkibidagi yog' moddasini laktan degan apparat mana ko'rsatilgan ana shularda hammasini nima qilish mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar shu to'g'risidagi qo'shimcha ma'lumotlarni yana chuqurroq olaman desangiz, Nasirov qoramolchilik degan kitobi mavzusi deb yosh qoramollarni parvarishlash va hokazo kitoblardan foydalansangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.